Oldimizdan Mana keldi yuqoriga Xolbek polvon. Omadlarni bersin. Barayotdi. Bahrom akani Stingeri bilan. Молодец. Qoyil qilib keldi Xolbek polvon. Sulton Yo'llashiyev nevarasi. Kurashchi polvonimiz. Bahrom aka Jumaboyevni Stinger nomlati bilan. Ro'shan akani oti Rustam Navruz. Birinchi maydon. Birinchi maydon mana Bahrom aka. akamizni Stinger nomlatlari bilan yuqoriga marramizga Xolbek polvon mashhur polvonimiz. Sarki 50 ming so'm yuqoriga marramizga tashladi. Yuqoriga Sarki 50 ming so'm Xolbek polvon. Qani Mirzaobodning polvoni Beruniy Navro'z polvon omadlarini bersin. Boyovut Sharof Rashidov Ravshan akamizning Mustang nomlatlari bilan. Boyovut Sharof Rashidov Ravshan akamizning Mustang nomlatlari.